Assalomu alaykum hammaga. Электропила ni baquvvat, original, judayam xavfsiz va garantiyalisidan so'ragan ekanlarimiz uchun Fixo firmasiga tegishli judayam baquvvat электропила miz yetib kelgan. Xo'p, xarakteristikasiga keladigan bo'lsak, 5,5 ming оборот, 2200 vatt. Judayam мощный электропила. Xo'p, komplektidan maskasi, 28 talik цепь i, o'zini стрела si, o'zini kichkina наушник chasi bor, перчатка si, maybachogi, очки si, garantiya taloni va zapas ko'miri chiqadi. Hozir buni bitta yig'ib, ishlatib, tekshirib ko'rsatib beramiz. Электропила mizga umuman ключ ishlatishni keragi yo'q. Hamma narsani o'zi judayam qulay qilib ishlab qo'ygan. Bunisida крышка ni bo'shatib qatiriladi. Bunisi mana цепь ni tortadi. O'zingizga kerakli taranlikda qatirib olasiz. Keyin juda ko'p электропила larda mana shu yerda plastmassa bo'ladi. Buniki mana temir qilib ishlangan. Keyin mana bu tormozi ham ishlaydi buni. Ishlay turgan paytda qisib netib qolsa, nima bo'lib ketib qolsa, bittada to'xtaydi цепь i. Xo'p, buni hozir bitta ishlatib tekshirib ko'rsatib beramiz. Keyin bu knopkani bitta qo'yib yuborishingiz bilan bittada цепь to'xtaydi. Juda ham xavfsizlikka e'tibor qaratilgan. Bismillah. Tormozlari чётко ishlayapti. Uncha-muncha бензопила lardan baquvvat электропила miz. Xo'p, bu электропила miz narxi atiga 750 ming so'm va 6 oy garantiyasi bor. Kimgadir qiziq bo'lsa, bemalol pastdagi nomerlarga aloqaga chiqaverasizlar. O'zbekiston bo'ylab доставка miz bor. Albatta kelishilgan holda.